Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana Sirojiddin, bugun ukam oldiga keldim. Mana shunaqa mashinalar bor, вторичка ga beryapti. Bemalol Sergeli bozoriga kelib, основной darvozasidan shundoq o'ng tarafga kirsanglar, hamma mashinalar наличие da bor. Faqat ikkilamchi qilib beradi. Boshlang'ich to'lovlarni qaranglar: 3300, 2000. Siroj, voy, baraka topkur, bu nima? Hammani aldab подарка berib yotgan ekansan. Nega aldingiz, opa? Bizada aldov yo'q. Mana Qani? Barabanni aylantirdi u. Qani, bitta oling, chiqaring. Qani, подарка sini. ko'ringlarchi. Bismillohi rohmanir rohim. Nima chiqdi sizga? Bo'sh, to'rttasi bittada ekan. Qani, olib O'rtoqlar. kellaringchi набор da. 23-yil, 9000 kilometr yurgan Gentrani 3200 dollar bilan berib yuboraman. U dahshat. Bonusiga mana siz hozir yutib olgan mana Porsche. Voy, dahshat Ko'rishingiz ekan. mumkin, mana набор ni ham ko'ring. Voy, do'd Подарка lar arzon narxda qo'yilmagan. Man nomimni Qo'ldan aytib kelsa, mana shunaqa подарка larni qo'shib berib yuborasiz. Berib yuboraman. Voy, qanday. Bundan tashqari, bundan ham katta подарка lar bor. Подарка larim ko'p. 20 tadan oshiq подарка. Pomala etsanglar bo'ldi. Sizlar uchun zo'r скидка lar, bonuslar, bizadan просто sizlarga подарка. Sovg'a tariqasida hammasini beramiz. Sog' bo'lasizlar, kelinglar. Sog' bo'linglar.